Hurmatli obunachilar, bizlar Sarbiyaga yetib keldik. Mini marketni oldida. Bu bolalar o'zlari keldi yanimizda. Shartni to'liq bajargan ekan, 200 ming so'm bonusini berdik yana. Shartni to'liq bajarsanglar, kunda kelamiz. Sizlar ham shartni to'liq bajarib qo'ysanglar, 200 ming so'm bonus berib ketamiz. Xo'p, sog' bo'linglar. Hurmatli do'stlar, biz Sarobiyadamiz. Bu bolalar Instagramdan kuzatib turgan ekan. O'zlari kelib, og'och shartni bajarib qo'yibmiz deb 200 ming so'm bonusni amallab olib ketdi. Şöyle yana bir bola bor ekan. To'xtab endi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Instagramingiz bormi? Assalomu alaykum. 1236 ga obuna bo'lmasangiz 200 ming so'm bonus berib ketamiz. Ko'rib bering. 1236 ga obuna bo'lib, 1236 taksi kompaniyasidan mingan bo'lsangiz 200 ming so'm bonus beramiz. 1236. Obuna bo'lmagan ekansiz. Agar obuna bo'lib, bizlarning taksi kompaniyamizdan foydalangan bo'lsangiz, 200 ming so'm bonus berib ketar edik. Bu bola shartlarni to'liq bajarganda 200 ming so'm bonusni qo'lga kiritiladi. Davom etamiz. Yalla, yalla. Shu bolalardan so'raymiz, 1236 ga obuna bo'lib. Assalomu alaykum bolalar. Yaxshimisizlar? Mana. Instagram bormi? 1236 obuna bormisizlar? Chaqirib foydalanganmisizlar o'zi? 1236 dan hozir aksiyaga ketib turibdi. 200 ming so'm bonus berib ketamiz agar obuna bo'lib 1236 taksi kompaniyaga mingan bo'lsangiz. Sizda yo'qmi? Ha, shuna obuna bo'lib qo'ying. Shartlarni to'liq bajarib qo'ysangiz, video bor. Videoni ko'rib shartlarni to'liq bajarib qo'ysangiz, keyingi safar 200 ming so'm bonus berib ketamiz. Yaxshi. Hurmatli do'stlar, biz Sarobiyadamiz. Davom etamiz.